Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Yodida bor. Bir kun kechasi momosining bag'riga kirib, to'ygan qo'zichoqday uxlayotgan edi. Suvoriylar kelib, uyg'otishdi. Ma'lum bo'lishicha, Jannatmakon bobosi suyukli nevarasini o'z saroypardasiga chaqirtirgan ekan. Ulug'bek borganida 100 kishilik ulkan saroyparda shiftidagi billur qandillarga qadalgan behisob shamlardan kunduzgiday charog'on edi. Gir aylana yozilgan kimxob ko'rpachalarda boshlariga simobiy salla o'ragan zarbof to'nli nuroniy kishilar o'tirar edilar. Bobosi Alloh unga Ravza-i Rizvondan joy ato qilgay. Fil suyagidan yasalib, ustiga yo'lbars terisi yopilgan baland naqshinkor kursida o'yga tolib o'tirardi. Ulug'bek suyukli bobosini ko'rganda ko'ngli suv ichganday ravshan tortdi-yu, oldiga chopqilab bordi-da, qo'lini ko'ksiga qo'yib, "Assalomu alaykum, sohib qiron hazratlari", deb xitob qildi. So'ng qo'llarini ko'tarib, momosi o'rgatgan duoni o'qidi. "Ey Parvardigori olam, bobojonim, Fotihi Nusrat, Amir Temur Ko'ragoniy janoblarning umrini uzoq, tolilarini baland qilgaysin. Tabarruk boshlariga qo'ngan humo qushi bu zoti sharifni to'obat tark etmagay." Ulug'bek shunday dedi-da, bobosining oyoqlarini quchoqlab, tizzasiga bosh qo'ydi. Atrofdan "Ofarin, ofarin" degan xurram xitoblar eshitildi. Bobosi esa avval uning peshonasidan chulp-chulp o'pdi. Keyin miyig'ida kulib, "Bul munavvar so'zlarni qaydan o'rganding, taylog'im?" deb so'radi va o'ng tomonida o'tirgan xush surat qora soqol allomaga yuzlandi. "Muhtaram Mavlono Ali Yazdiy, faqirning boshqa zurriyotlari jangu jadal bobida barkamol bo'lsa, bul nabiram ilmu urfon bobida benazir emish. Bul so'zda haqiqat bormi Mavlono?" Mavlono Ali Yazdiy qo'l qovushtirib ta'zim qildi. "Fil haqiqat shundaydir. Nabirangiz Muhammad Tarag'ay ilmi handasa, ilmi riyoziyot, alal xusus ilmi nujum bobida tengsiz salohiyatga musharrafdir. Inshaalloh kelg'usida yulduzi yorug', toliyi baland, allomai jahon bo'lib nom chiqaradir." Jannatmakon bobosi mamnun jilmayib, "Inshaalloh, aytganingiz kelgay Mavlono", dedi. Toki Amir Temur Ko'ragoniy avlodidan ham faqat buyuk lashkarboshlar emas, ilmu ma'rifat bobida ham barkamol allomalar yetishmog'ini yaratgan egamdan so'rayman. Ehtimol savollar bordir nabiram Muhammad Tarag'ayga. 8 yashar Ulug'bek yuragi gurs-gurs urib, savlat to'kib o'tirgan sersoqol nuroniy allomai kiromlarga qaradi. Ammo allomalarning aksari unga xayrixohlik bilan tikilib, ko'plari jilmayib o'tirishardi. Birinchi bo'lib eng yosh, xushbichim alloma unga qarab, "O'g'lim, ijozat bersangiz bir savol bersam", deb murojaat qildi. Deydilarki, falakda yarqirab turgan behisob sitoralar orasida ikki yulduz mavjud emishkim, ular yaqinlashganda bashariyat taqdirini burmoqqa qodir buyuk insonlar dunyoga kelur emishlar. Bu sitoralarning nomi ne? So'nggi 2000 yil davomida ular necha marotaba yaqinlashganlar va bu saodatli daqiqalarda qaysi ulug' zotlar tavallud topmishlar? U so'zini tugatmagan ham ediki, yonida o'tirgan keksa ulamo, "Af etasiz inim", deya yosh allomaning so'zini bo'ldi. "O'ylaymanki, bu norasidaga beriladirg'on savol emas, bul so'roq." Atrofdan "Haq so'z, haq so'z" degan xitoblar eshitildi. Lekin Ulug'bek ularning xitoblarini bo'lib, bobosiga yuzlandi. "Sohib Qur'on hazratlari, ijozat etsalar muhtaram Mavlononing so'roqlariga javob bersam." Amir Temur xushnud kulib, yana uning boshini siladi. "Qani, qani, ijozat toychog'im, ijozat." Shunda Ulug'bek yana boyagiday yuragi gup-gup urib javob berdi. "Siz aytgan saodatli sitoralarning nomlari Zuhal va Mushtaridir. Ular har 800 yilda
bir marotaba yaqinlashadir. Binobarin, so'nggi 2,5 ming yilda ular 3 marotaba yaqinlashgandir. Birinchi bor yaqinlashganda buyuk jahongir Iskandar Zulqarnayn tavallud topmish. Ikkinchi bor yaqin kelganlarida payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom dunyoni munavvar qilmish. Uchinchi bor yaqinlashganlarida esa mani bobom Fotihi Muzaffar, Sohibqiron Amir Temur Ko'ragoniy hazratlari dunyoga saodat keltirmish. Saropardada yana allomalarning ofarin, ofarin degan jo'r qiyqiriqlari yangradi. Rahmatli bobosi esa to'satdan ko'ziga yosh olib, inshaalloh, mening boshimga qo'ngan humo qushi sening ham boshingga qo'ng'ay. Ey yaratgan egam, faqirga qilgan inoyatlaringni bul nabiramdan ham daraxt tutmagaysen deb duo qildi. Bu esdaliklardan bir zumgina dili oftob chiqqanday yorishgan Mirzo Ulug'bek hozirgi ahvolidan ko'ngli vayron bo'ldi-yu, xayolan bobosiga murojaat qildi. Ey bobojonim, mehri daryo bobojonim, norasida mavridimda peshonamdan o'pib, Allohdan saodat tilagan erding. Ne gunoh qildimki, qarigan chog'imda bilagimdan kuchim, bilimdan quvvatim ketganida boshimga bunday musibatlar tushdi. Gunohkor nabiranga madad bergaysen, padari buzrukvorim, madad bergaysen. Mirzo Ulug'bek katta yo'ldan bir to'p suvorilar ot choptirib o'tganini eshitib, sekin o'rnidan turdi. Atrofiga taajjub bilan tikildi. Unga ne bo'ldi? Shunday xatarli paytda olis bolaligini eslab o'tirsa, toju taxt g'amini yemoq o'rniga mahzun xayollar girdobidan chiqa olmasa. Mirzo Ulug'bek qirmizi poyandoz to'shalgan xiyobondan ohista yurib orqaga qaytarkan, darvozaning yonida oq ko'pikka cho'milgan bir necha otlarni ko'rdi. Koshonadan chiqqan shahzoda Abdulaziz bilan qo'lida maktub ushlagan Shayxulislom Burxoniddin shosha-pisha unga tomon yurishdi. "Tag'in noxush xabar xayolida," dedi u Mirzo Ulug'bek. "Qayda yuribsiz, hazratim?" dedi Shayxulislom hansirab. "Amir Iskandar Barlosdan chopar kelibdir." "Tag'in ne mujda?" Mirzo Ulug'bek to'xtab, nomaga qo'l cho'zdi. Bir parcha sariq qog'ozga pala partish yozilgan nomada Amir Iskandar Shahzoda Abdullatovning Xirovul qo'shinlari pistirmadan chiqib, uning qalb qo'shinlariga hamla qilganini yozgan edi. Amirning xabar berishicha, Shahzodaning qo'shinida fillar ham bor. Bu fillar uning suvorilarga dahshat solgani boisidan u Darus Saltana tomon chekinmoqni lozim ko'rgan. Mirzo Ulug'bek ko'zlarini nomadan uzib, o'g'li bilan Shayxulislomga qaradi. U endigina koshona yonida turgan bir guruh saroy mahramlariga ko'zi tushdi. Mahramlar orasida jiyallari Shahzoda Abdulla bilan Abu Said Mirzo ham turar, zarbof tun ichidan suvori sovut, boshlariga tilla xoshiyali dubulg'a kiygan bu ikki shahzodaning ham ko'zlarida taraddud, harakatlarida toqatsizlik sezilib turardi. Mirzo Ulug'bek oyoqlarini kerib to'xtadi. Ajabo, suvori sovutlar kiyib, serbar kamarlariga oltin qilich taqqan bu sarkardalar, qimmatbaho saripolarga o'rangan bu saroy ahli nechun bunchalik titraydi? Nedan qo'rqadi? Basharti shahzodadan qo'rqsa, nechun Amir Sulton Shoh Tarxonga o'xshab, uning tarafiga qochib o'tmaydi? Mirzo Ulug'bek jo'rtaga ovozini ko'tarib, Shahzoda lashkari yurish boshlab tur dedi. Lashkarlarida fillar bor emish. Shayxulislom Burxoniddin rangi o'chib, boshini sarak-sarak qildi. Davlat panoh, ne farmon bergaylar? Mirzo Ulug'bek miyig'ida kulimsiradi. Alloh taolo peshonaga ne yozgan bo'lsa, shu bo'ladi taqsir. Inshaalloh, peshonangiz yorug' bo'lg'ay va illo jang jadal qilmoq. Shayxulislom cho'qqi soqolini ushlab bosh chayqadi va go'yo saroy ahli eshitishini istamaganday. Darus Saltanaga qaytmoq darkor on hazratim, dedi sekin. Qala mustahkam. Mirzo Ulug'bek asabiy harakat qilib. Hayhot, dedi. Shahzodada tosh otg'uvchi arrodalar bordir taqsir. Butkul shahar zir zabar bo'ladi. Butkul shahar.
Chol yana asabiylashib boshini sarak-sarak qildi. Vallohu a'lam, bis savob, va lekin shaharni ola olmas sultonim. Jamiki masjidlarga xutba o'qiturmen. Barcha fuqaro oyoqqa turadur, davlat panoh. Mirzo Ulug'bek javob bermadi. U Shayxul Islom Burxoniddinning samimiyligiga shubha qilmas, hozir bu og'ir vaziyatda Samarqandga chekinib, darvozalarni berkitib olishdan boshqa chora yo'qligini tushunar, ayni zamonda hali oziq-ovqatni g'amlab olmagan shahar katta qo'shinning uzoq qamaliga tob bera olmasligiga ham aqli yetar edi. Lekin eng muhimi, tomirlarda mudrab yotgan bobosining qoni yana ko'pira boshlagan, u qilich yalang'ochlab jang qilgisi, bu sotqin lashkar boshlar oldida Amir Temurning nabirasi ekanligini, jon bersa ham osonlikcha bermasligini bir ko'rsatib qo'ygisi, nihoyat shahzoda bilan yuzma-yuz kelgisi, u bilan bir og'iz gaplashgisi kelardi. Shahzodaning Hirovul qo'shinlari dovondan chiqib yurish boshlagan emish. Bobosi Amir Temur bunday holatlarda g'animning Hirovul qo'shinlarini oldinga o'tkazib yuborar, so'ng banogoh, jarong'ir va barong'ir suvorilari bilan qurshab olib, qopqonga tushirar edi. Agarchi g'anim lashkarlariga yordamga kelsa, ehtiyotda turgan Chopovul va Shaqovul qo'shinlarini jangga solib, qatlu qirg'in qilardi. U esa hayhot, u hech qachon salohiyatli sarkarda bo'lgan emas, va lekin yo'q, u ham jang qiladi. Jang jadalsiz jon bermaydi. Davlat panoh, o'ylab ko'rmoq darkor taqsir. Mirzo Ulug'bek qovog'ini o'yganicha koshona tomon yurdi. Yo'lda turgan shahzodalar shosha-pisha yo'l berishdi. Koshonaning ikkinchi oshyonadagi devorlari feruzarang sopol parchalar bilan bezatilgan katta xonaga shohi ko'rpachalar to'shalib, xontaxtalar qo'yilgan. Xontaxtalar yog'liq patirlar, meva-cheva, qovurilgan g'oz va kaboblarga to'la edi. Mirzo Ulug'bek ichida kulib qo'ydi. O'lim oldidan bazmi Jamshid. U to'rga bir mahallar bobosi Amir Temur o'tirgan joyga o'tirarkan, poygakda ta'zim qilib turgan Bakovulga yuzlanib, "Boda keltir" deb buyurdi. Lekin bodani ichish nasib etmadi. Bakovul chiqib Mirzo Ulug'bek joylashibroq o'tirmagan ham ediki, saroybon kirib ikkinchi keltirgan nomani tutdi. Bu noma suyukli navkari bobo Husayndan bo'lib, birinchisidan ham vahimali edi. Shahzodaning o'ng va chap qanot lashkari yurishni jadallatib, Amir Sulton Jondor bilan Amir Iskandar Barlos qo'shinlarini qopqonga tushirmoq harakatida ekan. Lekin eng yomoni, Amir Sulton Jondor qayoqqadir qochgan. Qo'shinda yolg'iz Amir Iskandar Barlos qolgan emish. Bobo Husayn buni xabar qilib, Mirzo Ulug'bekka Samarqandga chekinishni maslahat bergan, o'zi esa Amir Iskandar Barlos bilan Dimishq atrofida jang qilib, shahzoda lashkarlarini to'xtatib turish niyatida ekanini yozgan edi. Nomaga qaraganda shahzoda qo'shinlari 2-3 farsax joyga kelib qolgan, Mirzo Ulug'bek qanday qarorga kelmasin, bu qarorni darhol qabul qilmog'i lozim edi. U esa u hamon jang qilish, shahzoda bilan yuzma-yuz kelish istagi bilan yonar edi. Lekin bobo Husayn yo'llagan nomani o'qirgan xayoliga bir fikr keldi. Dorus saltanaga qaytib va uning darvozalarini berkitib olib, shahzoda bilan sulh saloh tussa ne qiladi? Yo'q, shahzoda uning taxtda qolishiga ko'nmas, lekin Mirzo Ulug'bekka minbat toj taxt kerak emas. Shahzoda uning rasadxonasi yo madrasalariga tegmasa, ma'rifat yo'lidagi ishlarini man etmasa, u tinchgina ilmu idrok bilan mashg'ul bo'lsa bas. Unga shundan boshqa ne kerak? Lekin shahzodani bu shartlarga ko'ndirish uchun fuqaroni safarbar qilib bo'lsa ham mudofaga o'tmoq darkor. Mirzo Ulug'bek barcha ikkilanishlarga chek qo'yib, to'rda churq etmay o'tirgan Amir Idris Sarxonga yuzlandi. Siz Dimishqda qolib, Iskandar Barlos suvorilarga ko'mak bergaysiz, Amir. Boshingiz ketsa-da, shu bugun shahzoda lashkarlarini to'xtatgaysiz. Farmoni oliy ayonmi? Ayon, davlat panoh.
Amir Idris Tarxon tun ichidan kiygan sovutining xalqachalarini shing'irlatib ta'zim qildi. Mirzo Ulug'bek uyqusizlikdan qisilgan ko'zlari yonib, o'g'li Abdulazizga qaradi. Sen ikki shahzodani olib, darhol Dorus saltanaga chopgaysen. Dorug'a Mironshohga amri oliyni yetkazgaysen. Barcha ayonu boyonlar darhol ko'k saroyga yig'ilsin. Mashvarat qilurmen. Mirzo Ulug'bek shitob bilan o'rnidan turdi. Boda to'la kosasini bir sipqarishda bo'shatdi-da, hech kimga qaramay koshonadan chiqdi. Kun botgan, lekin atrof hali yorug' edi. Tushda pasaygan izg'irin qayta kuchayib, sovuq, yoqimsiz dovulga aylanmoqda edi. Yer ko'k chang to'zon va charxpalak xazonlarga to'lib ketdi. Xazonlar xuddi portanada qolgan qushlarday havoda beting charxurar, yuz ko'zlarini ayovsiz savalar edi. Yuragidagi alamli to'fon bilan olishib borayotgan Mirzo Ulug'bek dimishiqdan chiqishi bilan suvlig'ini chaynab yulqingan oq bedovining boshini qo'ymoqchi bo'ldi-yu, uning bu harakatini yonidagilar boshqacha tushunishlarini o'ylab, otining jilovini tutdi. Dimishq bilan Samarqand orasi olis emas, ko'p bo'lsa 2 farsax kelardi. Dimishqdan keyin Bag'dod, Bag'doddan keyin Qohira qishlog'i kelar, bu qishloqlar bir-biriga tutashib ketar, hammasi bog'roq, uzumzor, anorzor edi. Lekin hozir bog'lari tutashib ketgan bu qishloqlar ham tashlandiq go'ristonday huvullab qolgan, odamlar qayoqqadir qochgan, yashiringan, ikki tomoni paxsa devor bilan to'silgan tor ko'chalar, hatto guzarlar ham kimsasiz edi. Faqat ahyon-ahyonda asov ushlagan chollar, qarovsiz qolgan mollar, daydi itlar uchrardi. Qorong'i tusha boshlaganidan bezovtalangan Mirzo Ulug'bek otiga qamchi urdi. Shu payt oldinda Qohira bog'lariga kiraverishdi. Ot tuyoqlarining dupori eshitilib, allaqanday g'alayon ko'tarildi. Ilgarilab ketgan navkarlarning qattiq-qattiq tovushlari eshitildi. So'ng bir guruh suvorilar ot choptirib kelib, Mirzo Ulug'bekka yetmay to'xtadi. Mirzo Ulug'bek qilichini qinidan sug'urib oldi. Bu kim? A'lo hazratlari, af etsinlar, biz Dorus saltanaga borib qaytdik. Ketma-ket ot choptirib kelgan shahzoda Abdulaziz bilan tund yuzli saroybon arg'umog'ini niqtab oldinga o'tdi. Davlat panoh, so'zla. Darvozalar yopilgan. Salohdorlar darvozalarni ochmoqdan bosh tortadur, hazratim. Yolg'on. Mirzo Ulug'bek xayolida baqirib yuborganday bo'ldi. Lekin uning ovozi xirillab eshitildi-yu, bir zum og'ir jimlik cho'kdi. Qorong'ida Shayxul Islom Burxoniddinning "Yo Parvardigor" deb pichirlagani va Mirzo Ulug'bekning hansirab nafas olgani eshitildi. "Dorug'a Mironshoh qayda? Darvozada bormi?" "Yo'q, on hazratim. Dorug'a darvozaga kelmoqdan bosh tortibdi. Bo'shat yo'lni." Mirzo Ulug'bek shunday deb baqirdi-da, betoqat pishqirgan oq bedoviga qamchi bosdi. Achchiq qamchiga o'rganmagan arabiy arg'umoq osmonga sakradi-yu, shamolday uchib ketdi. Dorus saltanat darvozasi yopiq. Unga salkam 40 yil saltanat tebratgan, butkul Mavaraun-Nahrga hokimi mutlaq bo'lgan tojdorga darvoza yopilgan. U butun umrini baxshida qilgan madrasa-yu hammomlar, jahonda tengsiz rasadxona-yu kutubxonalar barpo etib, olamga mashhur qilgan Samarqand. Unga o'z darvozasini ochmaydir. Yo Rabbi, ne yozuqlari uchun bu xorlik, bu ajri intiqomni ravo ko'rding unga. Bog'larni shovullatgan sovuq izg'irin go'yo uni to'xtatmoqchi bo'lganday shitob bilan ko'ksiga urilar, chang to'zon va charxpalay xazonlar yuz ko'zlarini ayovsiz savalar edi. Eng inongan amiri Sulton Shoh Barlos sotqinlik qildi. Amirjondor qayg'atir qochdi. Suyangan tog'im degan dorug'a Mironshoh Dorus saltana darvozasini berkitdi. Ey voh, qanday mal'ullik bu? Qanday kazzoblik, qanday safolat. Bu mardud saltanatda kimga inonmoq kerak, kimga suyanmoq kerak? Xalloqi olam. Bu o'ylardan yuragini alanga olgan Mirzo Ulug'bek
tishini tishiga bosib, otiga yana qamchi urdi. Buliq oq bayir oltin suvliqlarini chaynab, chinqirab kishnadi. Uning tuyoqlari ostidan otilib chiqqan tosh va kesaklar har tomon vizillab otilar, osmonda uchgan xazonlar ayovsiz savalar, lekin u hech narsani sezmas. Qalbida tug'yon urgan alam og'riqni bosib ketgan edi. Xayolan u hamon ko'kka tavallo qilar, osiy bandangni kechirgaysen, qarigan chog'imda bu xo'rlikni ravo ko'rmagaysen deb iltijo etardi. Bog'lar chekinib, atrof xiyol yorishdi. Sal o'tmay, oldinda osmon bilan tutashgan Dorus Saltana qo'rg'oni ko'zga chalindi. Qorong'ida qo'rg'onning kungurador devori shunday yuksak va mustahkam ko'rinar ediki, uni hech bir kuch zabt eta olmaydigandek tuyulardi. Suvi ko'klamda yo'q qurib qolgan chuqur xandaq yonida Mirzo Ulug'bekni yana bir guruh navkarlar qarshi oldi. Ular orasida Shahzoda Abdulaziz bilan jiyanlari Abdulla va Abu Said Mirzo ham bor edi. Uchala shahzoda ham asabiy holatda u yoqdan bu yoqqa ot o'ynatib yurishar edi. Mirzo Ulug'bek shahzodalarga e'tibor bermay, chuqur xandaqdan ot choptirib o'tib, dunglikdagi darvoza oldida to'xtadi. Bobosi Amir Temur yasattirgan va darvozai Ohanin deb nom olgan quyma temir darvoza chindan ham taqataq berk edi. Darvozaning yonlaridagi soqchilar turadigan ikki minorada kimlardir ko'rinar, devor burjlari va nishon tuyniklarida ham allaqanday qora ko'lagalar ko'zga chalinar, lekin hech kim ro'y-ros boshini chiqarib qaramas edi. Ko'ksida jo'sh urgan alam va tug'yon ichida yonib, ot choptirib kelgan Mirzo Ulug'bek yopiq turgan bu zalvarli darvozani, osmon bilan tutashgan bu yuksak kungurador devorni ko'rganda yuragidagi tug'yon to'satdan so'nib, vujudi bo'shashib ketdi. U birdan yopirilib kelgan bu tuyg'uni zo'rg'a yengib, saroybonga "Darvozani qoq" deb imo qildi. Saroybon otini niqtab borib, qilichi bilan darvozani shaq-shaq urgan edi tepadagi minoradan. "Bu kim?" degan ovoz eshitildi. "Bu men," dedi Mirzo Ulug'bek, yana qoni qaynab. "Sohibi toj Mirzo Ulug'bek Ko'ragoniy. Darvozai Ohanin namoz asrdan so'ng shohu gado barchaga yopiqdir. Och darvozani ma'lun." Mirzo Ulug'bek go'yo darvozani ag'dara oladigandek ot soldirib bordi. Asov oq bidov osmonga sapchib, oldingi oyoqlari bilan temir darvozani qarsillatib urdi-yu, orqaga tisarildi. Yuqorida bir daqiqa jimlik cho'kkach, "A'lo hazratlari, af etsinlar," dedi boyaki ovoz. "Dorug'a Mironshoh janoblari farmon qilmishlar, darvoza ochilmaydir. Sohibi saltanat men bo'lurmen. Barcha farmonlarim amri vojib berur. Darvozani och yo dorug'ani chaqir, yoxud boshing ketadi, saloxdor." Mirzo Ulug'bek gapini tugatmagan ham ediki, devor tepasidagi minoradan qiqirlab bo'g'iq ovoz eshitildi. "Saloxdorning boshini olishga qo'ling kaltalik qiladur. Buning boshi emas, o'z boshinga ehtiyot bo'lg'il, Muhammad Tarag'ay." Mirzo Ulug'bek bir daqiqa tili kalimaga kelmay garang bo'lib qoldi. Bu ingichka xirilloq ovozning egasi, har bir so'zidan zahar tomchilab turgan bu odam Amir Sulton jondor edi. Vo ajabo, bu mal'un lashkarni tashlab qochganda Dorus Saltanaga kelgan ekanda. Lekin qachon, qaysi yo'ldan o'tib keldi? Unga darvozani kim, nechun ochdi? Bu beiymon kazzoblar qachon til biriktirgan? Bu diyonatsiz insonlar, bu amiru umarolar, arkonu harb va arkonu davlatlardan hazar, al-hazar. Qayga bormang, hamma yoqda makkorlik, razolat va riyokorlik. Mirzo Ulug'bek oyoqlarini uzangiga tirab, qaddini rostladi. Vujud-vujudini larzaga solgan tug'yonni zo'rg'a bosib, "Amir Sulton jondor," dedi. "Humo qushi kimning boshiga qo'nur, buni yolg'iz Haq taolo biladir. Humo qushi meni tark etsa, sening baxting, va lekin falakning gardishi bilan toju taxt qo'limda qolsa, esingda bo'lsin. Oyog'ingdan dorga osib, ostingdan o't qo'yaman." Mirzo Ulug'bek shunday dedi-da, Amir jondorning javobini kutmasdan otining boshini orqaga burdi. Mirzo Ulug'bek xandaqdan ot choptirib o'tishi bilan uni shahzodalar o'rab olishdi. Xayoli alg'ov-dalg'ov bo'lib ketgan Mirzo Ulug'bek shahzodalarning hayajonli so'zlaridan faqat bir narsani, "Shohruxiya qalasi" degan so'zni tushundi-yu, "Mayli," deb qo'l siltadi. "U qayoqqa?
nima maqsadda ketayotganini bilmas. Xayolini faqat bir fikr, insonlarning riyokorligi, manforlik va kazzobligi band etgan edi. Sal o'tmay, Shohruxi yaqalasiga ot choptirib ketgan shahzoda Abdulaziz qaytib keldi. U og'ir xansirar, g'uldirab alla nimalarni aytar, lekin gapini tushunish qiyin edi. Mirzo Ulug'bek Shohruxi yaqalasi ham yopilganini, qala boshlig'i Turkman begi Ibrohim Po'lat o'g'li ham sotqinlik qilganini uning g'uldirashlaridan arang ilg'ab oldi. Aqli bilan emas, allaqanday ichki tuyg'u bilan ilg'ab oldi-yu, labini qattiq tishlaganicha o'ylanib qoldi. U bir daqiqagina ikkilandi. Ko'nglidagi g'alayon bilan bir soniyagina olishdi. So'ng arg'umog'ining boshini orqaga burdi. U Mirzo Abdulatovga bosh egishga, yaxshilik bo'lsa-da, yomonlik bo'lsa-da, o'z zurriyotidan ko'rishga ahd qildi.